Mana dadasi sizni bir tiyinga olmasdan PUBG o'ynab o'tiribdi. Mana, aning dadang kelsin, urib o'ldiradi. Man yoningni olmayman, o'rtaga tushmayman. Dabdaringni chiqazmasa, qo'ymayman dadangni. Yana nimaga qo'shni bolalari bilan urushasan, onasi kelib mani rosa so'kdi. Ay, yo'q. Yo'q, man urmayman. Dadang kelsin, dadang yeb ichadi sani. Bir ursin, bir dodingni bersin, undan keyin gaplashaman sen bilan. Ha, ichingni yeb o'tiribsanlarmi? Ajab bo'lsin. Battar bo'llaring. Dadang yetib qolay debdi. Kamar bilan yeydi sanlarni, yeydi. 무궁화 꽃이 피었습니다. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Handalak olib keldim mana sizlarga handalak. Xo'p, dadasi. Ha, nima? Ha, boya video jo'natdim u sizga. Ha. E, unaqa qilmanglar. Bo'ldi, ikkinchi marta bunaqa qilishmaydi. Unaqa qilmanglar, bo'ptimi? Voy dadasi, nimaga urishmaysiz, men so'kmaysiz? Ey, men qornim ochib ketgan, qornim och. Ovqat sol, yey, undan ko'ra Men ovqat qilganim yo'q. nega ovqat qilmaysan? Ha, kuni bilan man shular bilan ovora bo'ldim. Urushdim, janjallashdim. Bu ko'p katta bolalar bilan nima ovora bo'lasan, ha? Mana shularni poylab yurgandan ko'ra ovqat qilishing kerak edi. Qornim och-ku mana. E, to'nka.